بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله va barakatuh. Bir qancha tanaffusdan so'ng yana dildan suhbat turkumidan yangi jonli muloqotimizni boshlaymiz. Bugun Ramazon oyining boshlarida, Shabon oxirlarida ko'rishib turibmiz. Alloh taolo barcha musulmonlarga Ramazon oyini o'zi muborak qilsin. Barchalarimizni bu oyga o'zi yetkazib, unda taqvo jamg'armasi bilan g'animat g'arizalar to'plab olishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Hozir safardamiz. Safar bu safarga safarimiz Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanidamiz, Qo'g'ayda. Qo'g'ay qishloq fuqarolar yig'inidamiz. Yana 5-10 kun atrofida shu atrofda bo'lamiz. Ovozimiz pastroq kelyaptimi? Hozir ko'tarib ko'ramiz qani. Ovozimizni eshitilyaptimi endi? Bu yoqqa ovolaylikmikin yoki? Ramazon oyining ostonasidamiz. Bu oy to'g'risida bir qancha oyat karimalar, hadis shariflar kelgan. İslam ummatiga berilgan ulkan fazilatlardan biri Ramazon ro'zasi hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Ramazon oyining ro'zasini farz qilganligini eslatib aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat deydi. Ya'ni ey iymon keltirganlar, sizlarga, sizlardan oldingilarga farz qilinganidek Ramazon ro'zasi farz qilindi. Ayyaman ma'dudat, sanoqli kunlarda dedi. Demak, ro'za ibodati bu yangilik emas. Inson zoti dunyoga kelib, yer yuzida o'rnashgandan to bugunga qadar, to qiyomatga qadar, ya'ni ummati Muhammadning sallallohu alayhi vasallam davrlariga qadar ham ro'za ibodati bo'lgan va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ham u zotning ummatlariga ham ro'za farz qilingan. Ayyaman ma'dudat, oylarida kunlarida farq bo'lgandir, lekin Muhammad sollallohu alayhi vasallamning ummatlariga ro'za Ramazon oyining to'laligicha tutishligi farz qilingan. Hadis-i şeriflerde ruza ayıga, ruzaga tegishli kursatmalar, buyruqlar, faziletke tegishli, targ'ibke tegishli haberler judayam ko'p. Sahih hadislerden biri Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivoyat qilingan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadilar ki, "Man soma Ramazona imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min zambihi" deganlar. Kim Ramazon oyining ruzasini iymon bilan savob umidida tutadigan bo'lsa, uni gunohlari kechiriladi. Oldingi gunohlari kechiriladi deganlar. Mana shu joyda iymondan vaqtisabanni sharhini juda keng sharhlashgan Ibn Hajar Fathul Boriyda ko'p sharhni aytganlar. Imom Navoviy Muslim sharhida ham keltirganlar. Iymonan degani Ramazon oyining ro'zasi Alloh tomonidan buyurilgan buyruq sifatida iymon keltirish kerak. Sog'lom bo'laman, ro'za tutsam ozar ekanman, ro'za tutish badanga foydasi bor ekan, bir yilda bir marta oshqozonga dam berish kerak ekan degan gaplar birinchi planda bo'lmasligi kerak. Iymon yuzasidan bo'lish kerak. Alloh buyurdi menga buni degan birinchi iymon buyrug'i birinchi etapda turish kerak.
iymon keltirib ro'za tutadigan bo'lsak, iymonning ortidan o'sha hikmatlarning hammasi qo'l ostimizda qolaveradi, ya'ni bizni foydamizga qoladi. Dar haqiqat ro'za, Ramazon ro'zasi umuman insonga ro'za tutishlik juda ko'p narsalarda manfaat keltiradi. Foyda keltiradi. Ro'zani badanga foydasi bor, ro'zaning ruhga foydasi bor, ro'zaning mana bu meditsina tilida adaptatsiya degan narsa bor. Insonning jasadidagi yillik bir xil temp, ertalab nonushta qilish kerak, abitta ovqat yeyish kerak, kechqurun ovqat yeyish kerak degan bir xil temp bir oy yangitdan shakllanadi. Ya'ni inson jasadidagi gormonlar, insonning butun hayotidagi jismiy faoliyati yangilanadi. Bu o'z-o'zidan bor narsa, lekin faqat shunigina qo'lga kiritib savobdan mahrum bo'lib qolmaslik kerak. Savob nima ekan? Imonan, iymon keltirib Ramazon bizga Allohning buyrug'i deb tutishimiz kerak. Alloh buyurdi, qilyapman deyishimiz kerak. Vaqtisaban bu savob umidida. Ro'zaning savobi bo'ladi albatta degan umid bilan, Allohning o'zidangina yaxshi gumon bilan tutilsa, غفر له ما تقدم من ذنبه حدیث شریف بو بشارت بو بندنین آلدنگی گناهلرنی هممس کچر لدید پیغمبرم صلی اللہ علیه وسلم البته بونه شرح لگرلر بار گناه کبیرلر کچر لمسه ده گناه صغیرلرنی هممس کچر لدگرلر بار لیکن بعض فقهالر بعض شارخلر ایتده که یوک غفر له ما تقدم من ذنبه ده گناهنین قیسی تور اکرلگ ایترمید ده Günahlar hemen keçirirler degenlerden var. Günah keçiriş, onu ibadetlerini kabul kılıç hukuku Allah Subhanehu ve Teala'nın özü de. Şunun için ümit kılamız, günahlarımız keçirirler. Demek Ramazan barçamızga mübarek bulsun. Cüdekette faziletli küllerge roboro kip turupmiz. Hak Subhanehu ve Teala bu küllerini barçalarımızga mübarek kılsın. Ruzadan közlengen katta katta ulkan ajrlarni Alloh subhanahu va taolo bizlarga bersin. Ro'zaning ajri nima degan savolni ham o'rtaga qo'yib so'ralsa bo'ladi. Ro'zaning ajri nima bo'ladi? Masalan, namozga falon, zakotga piston, hajga bundoq, unga bundoq degan ajrlar bor, sanaladi, yoziladi. Lekin hadisi qudusiy bor. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, insonning amalga oshirgan hamma ibodatlariga ajr savoblarni farishtalar yozaveradi. 10 ta savob, 20 ta savob, 30 ta savob, 700 ta savob, undan baland savob yozaveradi. Lekin ro'zaning savobini yozaman desa, ro'zaning savobining sanoq sistemasini farishtalar bilmas ekan. Farishtalar ro'zaga beriladigan savobning miqdorini bilishmas ekan. Muammo bo'lib Alloh subhanahu va taolodan so'rashar ekan. Ey Parvardigor, bu bandang ro'za tutdi, savobiga biz imkon topa olmayapmiz. Biz bilgan ilmda bu ro'zaning ajrini yozadigan sanoq yo'q bizda. Deysa Alloh subhanahu va taolo uni savobini o'zim beraman der ekan. Hamma ibodatlarning savobi ajrini hisobini farishtalar biladi, lekin ro'za tutgan odamning ajriga farishtalarning ilmi yetmay qoladi. Alloh taolo uning ajrini o'zim beraman dedi. Chunki boshqa ibodatlarning barchasida odamlar ko'ziga ko'rsin uchun riyo aralashishi mumkin. Namoz o'qisangiz hamma ko'radi, masjidga chiqasiz. Zakot bersangiz zakot olayotgan odam ko'radi. Haj qilsangiz hamma yo shovshuv bo'lib ketadi. Hamma ibodatlaringizni qarang, odamlar ko'radi unda. Maqtaydi hech bo'lmasa namozxona ekan deydi. Zakot berdi menga deydi, hajga borib keldi deydi. Lekin ro'zadachi? Ro'zani saharda hech kim bilmagan paytda, qop qorong'i paytda ro'za tutib olasiz. Kunduzi hamma bilan bir xil yuraverasiz. Ro'za tutgan ham bir, ro'za tutmagan ham bir. Hech kim tashqaridan sizni qarab bir ro'za tutgan demaydi. Holatingizga qaraganda ro'za tutganga o'xshamaysiz. Mana shuni Alloh subhanahu va taolo aytibdiki, bu faqat men uchun deydi. Ro'za faqat Alloh uchun tutiladi. Hech kimga u maqtov umidi ham bo'lmaydi, hech kimdan bir rahmat ham eshitib o'tirmaysiz. Ro'za tutasiz Alloh uchun bo'ladi. Ro'zaning farz qilinishidagi
maqsadlarini ham zikr qilganda oyat karimani hali aytdik. Kutiba alaykumus siyam, sizlarga roza farz qilindi. Kama kutiba alalladina min qablikum, sizlardan oldingilarga farz qilinganidek. La'allakum tattaqun, shoyat taqvodor bo'lsanglar deyapti. Shoyat kalimasi agar Alloh subhanahu va taolo tomonidan aytilsa tahqiqni ifoda qiladi. Albatta degani u. Shoyat Alloh taolo shoyat deb gumon qilmaydi. Alloh taolo shoyat desa albatta bo'ladi. Ro'za tutgan odam albatta taqvodor bo'ladi. Taqvo nima? Taqvo har bir ishni Alloh meni ko'rib turibdi deb qilishga taqvo deyiladi. Taqvoni ham odamlar ko'rmaydi, Alloh biladi uni. Ro'za tutgan odam qorong'u joyda hech kim yo'q joyga kirib olib bir piyola suv ichib olmaydi. Alloh ko'rib turibdi-ki deydi. Ana shu taqvo hosil bo'lishligi. Qur'oni Karimning mo'jizaligi ham shu. Ro'za tutgan odam taqvodor odam ya'ni. Endi taqvodor bo'lishining nima foydasi bor desa, taqvodor bo'lishni dunyoda ham, oxiratda ham juda katta foydasi bor. Dunyodagi eng katta foydalari "Oman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan va yarzuquhu min haythu la yahtasib" deydi Alloh taolo. Kim taqvo qilsa, uni chiqar eshik bilan mukofotlaydi Alloh taolo. Bir tupikka, muammoga boshi berk ko'chaga kirib qolsangiz, Allohdan taqvo qilib ish qiladigan bo'lsangiz, Alloh yo'l ko'rsatar ekan. Hajga ketayotgan odamlarga Alloh taolo aytadiki, "Va tazawwadu" tayyorgarlik qilinglar deydi. "Fa inna khayra zadit taqvo". Yo'lga chiqqan odam tayyorgarlik qiladi. Non oladi, suv oladi, pul oladi, kiyim-kechak oladi, tayyorgarlik, zodirohala deydi buni. Lekin eng zo'r zodirohala, eng zo'r tayyorgarlik taqvoni ol deydi. Xudodan qo'rqishni qalbingga ol. Zahira qil, eng katta yordam shu deydi. Endi oxirat maydoniga boradigan bo'lsangiz, jannatga faqat taqvodorlar kirishligini ko'rasiz. Qur'oni Karimda jannatga kiruvchilarning sifatlarining eng ilk sirasida taqvo turadi. Innalil muttaqina mafaza. Albatta taqvodorlarga yutuq bor. Hadaiqa va a'naba. Juda katta bog'rog'lar, jannat makon jannatlarini Alloh taolo va'da qilibdi. Innalil muttaqina fi jannati va uyun. Albatta taqvodorlar uchun buloqlar, chashmalari bor jannatlar va'da qilinadi. Wal aqibatu lil muttaqin. Oqibatda har bir ishning oqibatidagi yutuq taqvodorlarga bo'ladi. Dunyoda bir kishi bir kishini ma'lum bir narsada yutdi, ma'lum bir narsada dunyo maydonida yutganga o'xshab ko'rinaveradi, lekin oqibat ishning oxiriga tikilsangiz taqvodorlar yutadi. Taqvo shuning uchun kerak. Taqvo dunyoda ham najot, dunyoning oqibatida ham najot, oxiratda ham jannat uchun asl sarmoya taqvo hisoblanadi. Taqvo qatta hosil bo'lar ekan, ro'zada hosil bo'lar ekan. Bir oylik ro'za insonga taqvo jamg'armasini beradi. Shuning uchun imkon qadar bu ro'za ibodatlarini g'animat bilishimiz kerak. Haq subhanahu va taolo bu ibodatlarimizga bizlarni yetishtirishligidan xursand bo'lishimiz kerak. Chunki ibodatlar shunday bir fazilatli amallarki, Alloh Haq subhanahu va taolo ularga o'zi yaxshi ko'rgan bandalarini hidoyat qiladi. Yo'llaydi. O'zi yoqtirmagan bandalarini istidrojga tushirib qo'yib, boshqa ko'chalarga kirgizib qo'yadi. Ularning ixtiyori bilan majburlab kiritmaydi albatta. Allohning muhabbatiga sazovor bo'lganimni qattan bilaman desa, Allohning shukrida, Allohning ibodati bo'lishligimdan bilaman. Imom Shofiy aytadilarki, "Fa kayfa birri shukruhu va shukruhu min birrihi?" Qanday qilib shukr qilaman? Qanday qilib shukr qilganim bilan faxrlanamanki, qanday qilib shukr qiluvchilardan bo'lganimni yaxshilik deymanki, shukr qiluvchilardan bo'lganim uchun ham shukr kerak deydilar. Ya'ni Allohning ibodatida Alloh buyurgan fazilatlarga loyiq bo'lish uchun ham Allohning muhabbatiga sazovor bo'lish kerak. Hammaga emas u. Hammaga emas. Salaf ulamolarimiz aytadilar, valoyat karomat istiqomatda deydilar. Ya'ni Allohni do'sti bo'lish uchun osmonda uchish shart emas. Allohni do'sti bo'lish uchun qandaydir xoriqo odat, odamlar tasavvur qila olmaydigan ishlarni qilish shart emas.
Allah'ın dostu buluş için Allah buyurgan istikamette turuş. Allah'ın buyruqlariga amal qilish. Bugungi kunda haromga qo'lingizni xohlagan paytda uzata olgan paytingizda haromdan tiyilish Allohning do'stlarining ishi. Zinoga imkon bo'lib turgan paytida o'zingizni asrab yurishingiz Allohning do'stligingizga ishora shu. Hamma o'yin kulgu bilan band bo'lganda ibodatga, namozga, ro'zaga, itoatga yurishingiz Allohning do'stligingizga dalolat shu. Mana shu istiqomat, mana shu karomat hisoblanadi. Gapni cho'zmoqchi emasman, savollar ham ko'payib ketdi. Savol-javoblarga o'tamiz, mavzuga aloqador dildan suhbat qilamiz. Xo'p, faoliyatimni aytayin, ba'zilar dopingiz qani deyapti. Dop kiyadigan faoliyatda emasman, masjidda imom emasman hozir. Rasmiy ish bilan yuribmiz. Tashabbus guruhi bilan vodiydamiz. Xalqning muammolari, dardlari nima? Kamchiliklari bo'lsa eshitib yuribmiz qo'limizdan kelgancha qo'limizda bor imkoniyat bizga qaratilgan hokimiyat ichki ishlar boshqa hammasi hozir bizni faoliyatimizga yo'naltirilgan xalqini eshitib yuribmiz ularda nima muammo bo'lsa suvmi gazmi kam ta'minlangan oilalar nogironlar yetim yesirlar boquvchini yo'qotganlar bemorlar va shunga o'xshagan narsalarni mutaxassislar jamoaviy bo'lib mutaxassislar yuribmiz. Bir guruhga men masalan rahbarman. O'sha meni guruhim qo'limdagilar o'sha mavzularni, muammolarni yechib yurishibdi. Shuning uchun hamma joyga doppi kiyib borish shart emas. Doppi bilan odamni belgilash ham shart emas. Xo'p, salom bergan birodarlar, barchalariga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Ramazon oyi muborak bo'lsin deyaptilar. Barchalarimizga Alloh taolo muborak qilsin. Ovoz pastroq deyaptilar. Endi juda baqirgim ham kelmayapti. Yaxshi joydaman, lekin qarang, bog'ga o'xshagan joy, gullar ikkiligan orqamizda. Kollejdamiz, qanaqadir kollej. Joydamiz hozir. Savollar qilamiz. Xo'p, Behzod Saidbekov degan birodarimiz, ustoz, ayol kishi yalang oyoq namoz o'qisa bo'ladimi debdilar. Bo'ladi, tufug'idan pastda ochiq bo'lsa joiz. Bo'ladi. Abdul Hafiz Jo'rabayev degan birodarimiz, ustoz, qavoiddan savolim bor edi. Al-umur bi maqosidiha degan qoidani sharhlab bersangiz iltimos. Ba'zilar buni boshqacha tushunib 8-chi marta bu savolni beruvdingiz shekilli, Abdul Hafiz Jo'rabayev. Savolga javob berganmiz, o'sha kuni berdim. Balki eshitmay qopsiz. Al-umuru bi maqosidiha, ishlar maqsadiga ko'ra belgilanadi degan qavoidning sharhida ishlar degan gapni al-umur aliflom bilan kelyapti. Shariatga muvofiq ishlar bo'lish kerak. Shariatga muvofiq ishlarning natijasi maqsadga ko'ra bo'ladi. Buni fiqhda misol uchun fiqhi istilohi ham bor. Misol uchun deylik, bir joyga tog'ora qo'yib qo'ydingiz. Yomg'ir yog'di, suv to'lib qoldi. U suv hammani suvi, hamma ishlataveradi. Lekin siz bir joyga yomg'ir yog'sa tog'oradagi suvni ishlataman deb o'zingiz qasd qilib yomg'irni shunga yo'naltirib qo'ysangiz, u suv sizniki bo'ladi endi. Maqsad o'shanda suvni mulk hosil qilish uchun tog'ora qo'ygan bo'lyapsiz. Maqsadingizga ko'ra suv sizni mulkingiz bo'lyapti. Shunda o'zi to'planib qolgan suv bo'lsa, maqsadsiz to'planganligi uchun u ommaning mulki bo'lyapti. Bu fiqhiy tomoni. 8-chi mart ekan deb, misol uchun deylik, onalar kuni munosabati bilan ayollarni, boshqalarni tabriklash ma'nosi bo'lsa, u aynan o'sha fisq fujur munosabati bilan tabriklasa bo'lmaydi. Shariatga muvofiq emas. Lekin avval aytdik, nima dedik-ku, 8-chi mart qanaqa bayram desa, biz aytamizki, 8-chi mart shunday bayramki, musulmonlar uni har kuni nishonlaydi. Faqat 8-chi martni nishonlamaymiz biz. Ota-onalarimizni, opalarimizni, singillarimizni, ayollarimizni har kuni tabriklashimiz kerak. Tor doirada qolib ketmasligimiz kerak, ya'ni buni kengroq tushuntirgan edim Abdul Hafiz Jo'rabayev birodarimiz. Balki endi chiqar savol-javoblarimiz, o'shanda Telegramdan eshitib olasiz.
Ahmad Abdullah degan birodarimiz, qora aka siz Toshkent bosh imomi bo'ldingizmi debdilar. Yo'q. Toshkent shahar bosh imomi boshqa birodarimiz bo'ptilar. Noyib edilar u kishi. O'sha kishi hozir vaqtinchalik. Kim edi otlari? Rahmatilla Gulmatov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Sufi Alloyor kim bo'lgan? Kitobini o'qisak bo'ladim debdilar. Sufi Alloyor rahimahulloh bu tasavvuf namoyandalaridan aqida borasida ajoyib kitob yozganlar. O'sha o'z zamonlaridagi uslub bilan yozganlar. Bu uslub hozir ham o'qitiladi. Sabotul Ojizin degan kitoblari bor, namozga tegishli maslakil muttaqin degan kitoblari bor. Albatta o'qisa yaxshi, manfaati bor. Sabotul Ojizinni biz yodlaganmiz. Ilgari o'qitilardi madrasalarda, hozir ham o'qitiladi ma'lum bir madrasalarda. Juda ham manfaatli kitob. To'g'ri, ba'zi o'rinlarda zaif narsalar bo'lishi mumkin, lekin u sharhlab ketilgan. Sabotul Ojizinni Aziziya degan sharhi bor. O'sha sharhlarini ham o'qib o'rgansa yaxshi. Matn chiroyli matn, o'zbek tilini eski shirin uslubida yozilgan, juda so'z o'yinlari bilan juda ham chiroyli ko'rsatganlar. Misol uchun ba'zi gaplar bor, mana misol aytaylik. Uyalma ma'rifatni o'rganurdin, tanur joyin bo'lur qolsang tanurdin deganlar. Bu aqida borasida. Ma'rifatni o'rganish, ilm olishlikda uyalma. Uyalma ma'rifatni o'rganishdan uyalma. Tanur joying bo'lur qolsang tanurdin. Tanur deb jahannam birinchisi. Jahannam joying bo'lib qoladi, qop ketsang tanishdan, ya'ni Allohni tanishdan, ma'rifatni bilishdan orqada qop ketsang, aqida siz qop ketasan, oqibat yaxshi bo'lmaydi deganlar. Uyalmasdir talab amrini olgan, qolur yaxshi uyalgandin uyalgan deganlar. Talab amrini olgan, ilm talabiga chiqqan odam ilm talabida uyalmaslik kerak. So'rayverish kerak, so'rayverish kerak. Tamani hamma turi harom, lekin ilmda tamagir bo'lish kerak, so'rayverish kerak. Uyalmagin, ma'rifatni o'rganishda uyalmagin. Qolur yaxshi uyalgandin uyalgan. Jannatdagi yaxshi uyni olishdan qolib ketasan, uyalsang deyaptilar. Uyalgan kalimasini ikki xil ma'noda ishlatganlar. Shunaqa chiroyli uslublarni ko'rsatganlar, o'qish kerak, yaxshi albatta. Rahmatov Husnuddin birodarimiz, qora aka, roza tutolmaganning kafforati qanaqa bo'lardi? Alloh rozi bo'lsin. Qurilishda ishlaganda, og'ir ish qilganda tutolmay qolinsa debdilar. Roza tutishlik farz, tutolmay qolishlikni ikki xil uslubi bor. Birinchisi, o'zi sog'lom, lekin imkoniyati yo'q. Shunaqa darajada og'ir ishda ishlaydi, imkoniyat yo'q, tutolmaydi. Bular bir kunga bir kun qazo tutib beradi. Ba'zilar bor musofirda. Bularga imkoniyat xohlasa tutsin, xohlasa tutmasin, bir kunga bir kun qazo tutib beradi. Ikkinchi bir turi bor, ular kasal, bemor, lekin tuzalish umidi yo'q. Ular ham tutib ko'radi, lekin bemorligi zarar yetadigan bo'lsa tutmaydi. Bular kafforat to'laydi. Kafforat har kunga bir kishini to'ydirarlik ovqat taom qilib berish kerak. Buni zakot nisoblari hali diniy idoradan aytiladi. Kafforatni ham qancha narx turishi, fitr ro'zaning qancha narx turishi, zakotlarning nisoblari aytiladi, o'shanda bilinadi. Odatda bir kishi ertalab nonushtada qancha ovqat yeydi, kechqurun tushlikda qancha ovqat yeydi. Shuni narxini hisoblab, o'sha nisob, o'sha miqdordagi pulni kafforat qilib berib yuboradi. Tuzalishidan umid bo'lmagan yoki keksayib tutolmay qolgan odamlarga ham shunday kafforat beriladi. Qolganlar tuzalish umidi bo'lsa, sog'lom bo'lsa, ular tutolmasa, bir kunga bir kun tutib berishadi. Ular kafforat pul to'lamaydi. Abbosov Islomxon degan bir odamimiz aytibdilar. Domla, men safarda edim. Bu yerda 16 kun ekan, bizda 17 kun. Men o'zim 18 ketmoqchiman. Nima qilsam? 16 mi yoki 17 boshlaymanmi debdilar. Ramazon ro'zasining e'loni bizda 17 deb e'lon qilib yuborishdi. Bu muftiy
bizdagi dini idoraning mas'ullari tomonidan muftiy hazratlarining qarori bilan fatvosi bilan e'lon qilindi. Biz ergashib bu mamlakatda ergashib olamiz, lekin kimda kim 16-chi kuni kimda kim 16-chi kuni Ramazon oyining ro'z oyini aniq ko'rib qolsa, boshqalarga aytmaydi, o'zi tutaveradi. O'zi shaxsan ko'rgan odam o'zi tutadi. Boshqalarga indamaydi. Boshqa mamlakatda yurgan odam 16-kuni u mamlakatlarda e'lon qilingan bo'lsa, o'sha mamlakatlardagi fatvoga ergashaveradi. Ramazon oyini ko'rib tutishlik to'g'risida hadis bitta o'zi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Sumu li ru'yatihi va aftiru li ru'yatihi" deganlar. Ramazon oyini ko'rib roza tutinglar. Ramazon oyini ko'rib, ya'ni Shavvol oyini ko'rib iftor qilinglar, og'iz ochinglar deganlar. Oyni ko'rib tutish, oyni ko'rib ochish bu bitta hadis. Lekin ixtilof shu har bir ko'rganga, bitta odam ko'rganga butun dunyoga o'tadimi degan savol bor, yoki har bitta ko'rgan o'zi ko'rgani bo'yicha tutadimi degan savol. Mana shunda ixtiloflar bor. Bu ixtiloflarda necha yildan beri kelib yotibdi. Hatto mana hozirgi kunda shu astronomik asbob-uskunalar bizlarga o'tish kerak, o'shalarga ko'rib hammasini bitta qilib qo'ya qolaylik deb bir jamoa ulamolarimiz buni gapirishadi. Ba'zilar aytadiki, yo har kim o'zi ko'raversin deydi. Bizning hanafiylarda butun dunyoda bitta oy ko'rinsa o'taveradi aslida. Bizning hanafiylarning fatvosi shu aslida. Lekin bu ijtimoiy masala bo'lganligi uchun, ko'pchilikning mavzusi bo'lganligi uchun muftiyat turli xil fatvolardan xalqqa manfaatli, foydaliroqni olishga haqqi bor. Abbosov Islomxon birodarimiz, turgan joyingizga qarab roza tutaverasiz. Turgan o'rningiz sizga maqom tutaverasiz. Kelgan joyingizda davom ettiraverasiz. Ya'ni turgan joyingizni davomini ettiraverasiz, ya'ni. Shunaqa qilingani afzal. Lekin hali aytganimizdek, kim o'zi ko'rib qolsa, masalan men o'zim 16-kuni ko'rsam, roza tutaveraman. Chunki men uchun Ramazon oyi ko'rindi axir. Lekin boshqalar sallar xato qilyapsan, ro'zani yeb yuribsan demayman, chunki boshqalar qilmayapti. Boshqalar ko'rmayapti, ya'ni boshqalarni majburlashga haqqim yo'q, chunki meni ko'rganimni muftiyat olmasa, qozilar olmasa, meniki o'zimga fatvo bo'ladi. Boshqalarga fatvo bo'lmaydi. 17'de mi 16'de mi deganlarga cevap beribmiz. 17 16 deganlar ham ikkalasi ham aniq emas hali. Ramazon oyining ro'zasi bir kun oldin bilinadi. O'shuning uchun shak kuni deyiladi. Musofirda yurgan birodarlarimiz Shomahmud Sharahmetov birodarimiz duo so'rayaptilar. Albatta sizlarni duo qilinglar. Duodamiz. Abdusalom Bayev degan birodarimiz, oyni birinchi kecha hech kim ko'ra olmaydi debdilar. Bizning o'lkalarda balki to'g'ridir aytgan gapingiz, lekin oyni ko'radi, Madinalarda ko'rinadi birinchi kechada. Abdusamad Tursunov degan birodarimiz, ustoz, men namoz o'qishni boshlamoqchiman, adashib ketmaslik uchun telefonga qarab o'qisam bo'ladim debdilar. Farz namozlarida iloji boricha jamoatga ergashing, masjidlarga chiqib o'qisangiz, o'rgansangiz yaxshi. O'rganish uchun alohida nafl namozlar o'qisangiz bo'ladi, o'rganish uchun. Farzlarni qarab o'qimaysiz, farzlarni ergashasiz. Mana Ramazon taravih namozlari kelyapti. Taravihlarda vaqtingizga qarab, sharoitingizga qarab harakat qiling. Endi rosa o'rganadigan davr shu. Inshaalloh shu urining imkon qadar o'rganishga harakat qiling. Avvalo namoz o'qishni o'rganishlikka bo'lgan ishtiyoqingiz muborak bo'lsin. Hali aytganimdek, namoz o'qishga bo'lgan ishtiyoq, namoz o'qishga bo'lgan muhabbat Allohning muhabbati orqali sizovor paydo bo'ladi. Allohning muhabbati bo'lmasa qiyin bunaqa ishlar, bu ishlarga muvaffaq bo'lishlik. Alloh taolo Qur'oni Karimda namozni qiyin ish degan.
İlla Allah'dan korkadigan, Allah'a takva kılgeller gene, ahiretke iman keltirgeller gene bu işini asan kıladı degen. Yani bu degen Allah'ın muhabbetine sazavar bugün adamlarga nasip boladı. Bu mübarek düşünce, bu mübarek haletiniz yukatıp koymayın inşallah. Urunin, hareket kılın. Allah Ta'ala özü asan kıladı. Şahjahan Kayumi biraderimiz. Hadis ve Hayat silsilesinin 9. cüzüde 1248. hadisinin şarkıda İmam Malik ve İmam Abu Hanifelerinin mezhepleri boyunca Ramazan rozasından bir gününü uzursuz tutmagan adamga 60 gün kefaret vacib oladı deyilgen. Bazılar bir gün kaza tutasan kefaret fakat roza kasten açsa vacib oladı deyişebdi. Çünkü anıklı kırtı birin getirdiler. Ramazan ayını tutmagan adamlarga bir gün kefaret bolada qolganlarni bir kun tutib beradi. Shu masala bor. Abu Bakr nomi bilan bir kishi nima yozyaptilar? Paynet nech pul qilyapsiz? Maniki qiynay beriti. Aka. Deyaptilar. Tushunmadim, nima aloqasi bor ekan bunga? Paynet ishlamayman men. Dilshod Komilov degan birodarimiz. Assalomu alaykum qora aka. Oshqozonda yarasi bor. Lekin shifokorlar roza tutma demagan. Och yursam og'riq beradi. Roza tutmaganlar rozani savobini topish uchun nima qilsa bo'ladi? Rahmat debdilar. Avvalo sog'lig'i yaxshi bo'lgan roza tutganda sog'liqqa zarar bo'lishi mumkin bo'lgan ochiq-oydin holatlarda unaqangi tavakkul qilmaslik kerak. Avvalo bazı ulamolar aytgan, roza tutib ko'rasiz. Bilinmasa biroz yaxshi bo'lsangiz, rozaning foydasi ko'p. Foydasi bo'lsa, inshaalloh robbil alamin, foyda, manfaat bo'laveradi. Lekin haqiqatda sizni o'sha og'riq bo'lib, oshqozondagi yarangiz ochilib ketish ehtimoli bor, shunga o'xshagan og'riq holatlarga olib keladigan bo'lsa, buni doktorlarning tavsiyasini olasiz va tutmaslikka imkoniyatingiz bor. Roza tuta olmagan odam rozaning savobiga kafaratlarni berasiz va roza tutgan odamlarga iftorlik qilib berasiz. Bir rozadorga iftorlik qilib berishlik targ'ib tarhib bobida kelgan. O'sha roza tutganning savobidan bahramand bo'lishligi haqida xabarlar bor. Shohjahon Qayumiy degan birodarimiz, bir opamizning savollari, ayol kishi taroveh namozi uchun Qur'oni Karimni xatm qilish masjidga chiqsa bo'ladimi? Uyda o'zi o'qisa xatm qila olmaydi-ku, debdilar. Bu agar o'sha masjidlarda fitna ehtimoli bo'lmasa va masjidlarda ayollar uchun joy qilingan bo'lsa, albatta chiqsa bo'ladi. Ayollarni masjiddan fitna ehtimoli borligi uchun qaytarilgan. O'sha fitna ehtimoli bo'lmasa, borsa bo'ladi, xatm qilsa bo'ladi, fatvo ma'nosida bo'ladi, holatiga joyiga qarab. Abu Bakr do'ppi qani domla debdilar. O'zingizda 100 qani 100. Bizda do'ppimiz ham boshimizda yuzimiz ochiq turibdi. Sizlar bir yuzni ko'rsatib oling. Uzr ammo debdilar. Uzringiz qabul emas. Ramazonga mana shunaqa holatda kirib boryapsiz. O'ylab, sal farosat bilan yozish kerak jamoat ichidasiz. Xo'p, Shuhrat Ta'irov birodarimiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Kirib kelayotgan Ramazon muborak debdilar, tabriklabdilar. Barchalarimizga muborak bo'lsin. Qo'qondan salom bergan birodarlarimiz Azamatjon G'anibayev. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Abbosbek
Abduvahhabov degan bir odam. Savol: "Ustoz, bir tanishim bor, o'zi musulmon, lekin chet davlatda yurib tanasiga tatuirovka chizdirib olgan. So'raganlarga men ateistman deb javob beradi ekan. Bu gapi bilan dindan chiqib qolmadim ekan", debdilar. Dindamas ekan ko'zi u. Ateistman deb hazillashib ham gapiravermaydi. Ota-onasi musulmon bo'lsa, farzandi musulmon bo'lib qolmaydi. Zohirda musulmonman desa musulmon deyaveramiz, lekin men ateistman deyapgan bo'lsa, ateistlarni ishini qilayotgan bo'lsa, ateistligini gapirib o'zini qilgan ishini oqlamoqchi bo'lsa, u oqlaydigan emas, qop-qora odam ekan. Qip-qizil ekan, ya'ni qip-qizil ateist ekan. Islom undaylarga muhtoj emas. Tavba qilsin. Agar bilmayotgan bo'lsa, tavba qilsin. Alo? Alo. Telefon ko'p quvordida, shunga bir javob beray dedim. Gapirmadi baribir. Kamila G'aziyeva degan singlimiz, ana Abu Bakr degan nomni qo'yib olgan bolaga javob beribdilar, "Do'ppisiz domla domla emasmi?" deb. Do'ppisiz odam odam emasmi desagan bo'laveradi u odam menga. Hop. Hasan İbrahim degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Uzr bezovta qilyapman. Bir savolim bor edi. Akam Xitoyda edi, 15 kunlik. Ularda bir kun oldin boshlanarkan roza. Shunga u kishi Ramazonni tugatayotgandan bir kun oshiqcha bo'lib qolar ekan rozasi. Bu yerga kelganda shunga nima qilsin? Iltimos javob yozib yuborsangiz deb turib. Hali aytganimizdek, kim qayerda bo'lsa o'sha joyning rozasini boshlayversin. Va o'sha joyning rozasiga ko'ra ado qilib qo'yaveradi. Hayit bizda hayit bir kun oldin bo'lib qolsa uning hisobi bo'yicha hayitni o'qiyveradi. Bir kun keyin tutib beradi. 29 yoki 28 kun bo'lib qolmaslik kerak, ya'ni o'sha hisob bilan hisobini to'g'rilab oladi. Namanganga kelasizmi ustoz debdilar Jahongir Hamid. Namangandamiz, ya'ni Uchqo'rg'ondamiz. Bu joyda bir hafta atrofida bo'lsa kerak inshaalloh. Namanganga ham o'tamiz albatta. Azamatjon G'aniboyev degan birodarimiz, Abror aka Qo'qondamisiz? Yana bir Qo'qon ayronidan, Qo'qon shashligidan tanovul qilmaymiz debdilar. Alloh ajr bersin. Qo'qonda juda xolis, muxlis birodarlarimiz bilan ko'p salom alik qildik. Qo'qon ayronidan ichdik, shashliklardan yedik, ettalab sharshara choyxonasida nonushtalar qildik. Qo'qondagi taassurotlarimiz asrga tatigulik taassurotlar bo'ldi. Alloh ajr mukofot bersin. İhlas bilen hizmet kılgen, 24 saat bosa 24 saat biz bilen birge yürüyüşke tayyar durgen braderlerimiz bilen mücayda küllerimizi yakışı utkazdik. Allah nasip kısa, borgenimizde yine içip ayrollardan, şaşlıklardan yeyimiz. Üçe küllerge yutkazsın. Abdusalom Bayev degan birodarimiz. Domla, ro'zador odam tahorat vaqtida og'iz chayqayotganda g'arg'ara qiladim debdilar. G'arg'arani mubolag'ali qilmaydi. Suv o'tib ketish ehtimolidan oldini oladi, ya'ni g'arg'ara qilishligi o'sha suv o'tib ketish ehtimoliga yaqin olib bormaydi. Chunki ro'zani ehtiyot qilish kerak. Albatta g'usl vojib bo'lgan odam ham hattoki buruniga achishtirib suv olmaydi. Tomog'ini qattiq g'arg'ara qilmaydi, lekin og'iz ochar paytida burniga mubolag'ali suv olib g'arg'ara qilib, keyin tahoratini qilib, iftorligini qiladi, ya'ni. Adaham Samatov degan birodarimiz, "Assalomu alaykum domla, Qirg'izistonga kelmaysizmi?" debdilar. Boramiz inshaalloh, nasib bo'lsa. Alloh yetkazsin o'sha kunlarga.
Erkin Nabi Hacayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Safar namozida tushuncha bersangiz oldindan rahmat debdilar. Safar namozi qasr o'qiladi. 4 rakatlik namozlar 2 rakatli o'qiladi. Sunnatlar imkoniyat bo'lib, sharoit yaxshi bo'lsa bemalol o'qilaveradi. Sharoit sal shoshinchiroq, tezroq bir joydan ikkinchi joyga ketish mavzulari bo'lsa, unda sunnatlar majburiy emas. Mabodo safar sharoitlarda muqimga iqtido qilsa, to'la o'qiydi. Muqimlar musofirga iqtido qilsa, ular to'la o'qishadi. Musofir 2 rakat o'qib salom beradi. Shu joyda bitta ko'pchilik e'tibor bermaydigan mavzu bor. Musofir odam, misol uchun deylik, peshin namozining 4 rakati 2 rakatni o'qiydi. 2 rakatni o'qigandan keyin salom bergandan keyin orqadagilar agar muqim bo'lsa, o'rnlaridan turib alhamduni o'qishmaydi. Mana shu mavzuga ko'pchilik bilmaydi, ko'pchilik e'tibor qilmaydi. Nimaga? Bizning hanafiylarda orqada turgan mu'tam, imomga iqtido qilgan odam alhamduni o'qimaydi. Musofirga iqtido qilgan odam ham xuddi shu o'rnidan turib subhanalloh miqdoricha qiyom turadi. Ya'ni qiyom turadi, keyin rukuga ketadi. Shu e'tibor qilish kerak. Yana nimasini aytish kerak? Safarda maxs kiyib olgan odam 3 kecha 3 kunduz maxsini yechmaslikka haqqi bor. Yana nimalarni aytasiz? Shu safar haqida batafsil savollar bo'lsa, javob beramiz. Isakova Umida degan singlimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Ustoz, roza tutish niyatini uyqudan oldin qilsa bo'ladimi? Masalan, qazo yoki nafil rozalarim debdilar. Rozalar ikki xil bo'ladi. Qasd, aniq, maqsadlik rozalar bor. Bemalol rozalar bor. Misol uchun, maqsadli rozalarga nazr rozalar kiradi. Falon ishni qilsam, shu roza tutaman deb nazr roza. Yana shunday qazo ro'zalar bor, falon qazoyim, masalan payshanba kuni qazoyim bor, tutaman. Bu ham maqsadli ro'zalar. Ramazon qazosi maqsadli ro'zalar. Bularning hammasini tong otmasdan kechqurunda niyat qilish kerak. Tong otmasdan turib kechqurun niyat qilib, niyat degani ro'za tutaman deyish kerak. Bir narsa saharlik qilib yeyish bu sunnat bu. Suv ichib olasizmi, xurmo yeb olasizmi, osh qilib nimadir yeysizmi, ular saharlik sunnatlari u. Lekin niyat farz. Hali tong otmasdan turib niyat qasd qilib olishingiz kerak. Bu birinchi turi. Ikkinchisi bemalol ro'zalar. Masalan, deylik, ertalab turdingiz, bomdodni o'qigandan keyin hech narsa yo'q, choyga bir narsa qil desangiz, choy yo'q. Qarasangiz, sharoitingiz bor, hech narsa yemagansiz. Bo'ldi, bugun men nafil ro'za tutdim desangiz bo'laveradi. Bularni sahardan keyin ham to kunning yarmigacha ham tutib olsa bo'laveradi. Nafil ro'zalar ular. Demak, qazo, nazr, kafforat, farz. Alloh. Nima bo'ldi? Ha, yaxshi. Uzilmadingmi? Demak, shunaqa kafforat, nafil ro'zalarni, ya'ni kafforat, farz ro'zalarni tong otmasdan, ya'ni bomdod vaqti kirmasdan, o'sha kechki paytda ya niyat qilib olish kerak. Muxtor Ali Buriyev degan birodarimiz. Qori aka, Anvar Qori akaning sog'liqlari qanday? Bannistdan chiqdilarmi debdilar. Anvar Qori akamiz yaxshilar. Hozir sunniy komadan chiqdilar. Odam taniyaptilar. Faqat hozir gapirishga ruxsat berishmayapti ekan. Ya'ni 10 kun 15 kun ichida yana gapirmayaptilar, ya'ni 10 kun 15 kun ichida yaxshi bo'lib ketadilar degan taxminlarni aytishyapti. Ya'ni bunaqa diagnoz qo'yishyapti doktorlar. Sog'liqlari yaxshi, defekt yo'q, ya'ni bir qo'llari ishlamay qoldi, ko'zlari ishlamay qoldi degan gap yo'q. Hamma a'zolari alhamdulillah robbil alamin joyida yaxshi ishlab turibdi ekan. Endi o'sha miyadagi zo'riqishni o'tkazish uchun yana 10 kun 15 kun qarab turishar ekan inshaalloh. O'tkir Abrahmatov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. 3 ta F teoriyasi haqida nima deysiz? Futbol o'ynasak bo'ladimi debdilar.
Uchta F teoriyasi. Eshitdim. Men ham bunga o'xshagan teoriyalarni nomlash ba'zan psixologik testlarda foydasi bo'ladi, lekin ko'p bunga uringanlarni reformchilar safida ko'rganman men. Reformchilarda bor. Ya'ni bu turklarda besunnatlarni ham shu 3ta harf teoriyasi shakllantirish teoriyalari bor edi. U musulmonlarga nisbatan, musulmonlarning an'anaviy diniga nisbatan shunaqa narsalarni qilishardi. Buni ham o'ziga yarasha bir psixologik test deb qabul qildim. Bizni ish faoliyatimiz tugayapti, domlalarimiz chiqishyapti. Yo, bo'lyapti. Ha? Bo'ldim ishimiz. Yo'qqa. Majlisdan keyin. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Bo'ldi. Xo'p, to'g'ri. Bugungi ish faoliyatimiz tugadi. Mana bizni guruhimiz, asosiy guruhimiz ketishyapti. Hamma biz bilan reis, bu kishi reisimiz ekan, mana mahallaning reislari. Assalomu alaykum. Shu mahalladamiz hozir. 3ta F teoriyasi. Men 4-chi F'ni ham qo'shmoqchi bo'ldim. Facebook. Facebook ham hozir shu fiestani bir ko'rinishi kim nimani foydalansa o'shanga yo'naltiradi. Lekin shuni yaxshi bilish kerak, har qanday teoriyani buza oladigan bizni aqidalarimiz bor. Aqidamizni shakllantirishimiz kerak. Dinimiz, aqidamizni shakllantirsak, har qanday teoriyaga qarshi biz javob bera olamiz. Futbol. Futbol siyosiy o'yinlar uchun yaxshi maydon hisoblanadi. Siyosiy o'yinlarga yaxshi maydon sifatida futboldan foydalanishyapti. Hozir bu yangi maydon, ya'ni katta miqdorda odamlar to'planadi. Angliyani misol uchun stadionlarida 50 minglab odam to'planadi. 50 ming, 75 minglik stadionlar bor. Xo'p, 75 ming odam. İki kutupga bo'lingan odam. 75 ming odamni ikki qutbga bo'lib, orasiga ba'zi fitnalarni solib turib, urushtirib, ko'chaga olib chiqib, siyosiy maslakdagi odamlarning ishini sabotaj qilib tashlash mumkin. Mumkin. Shuning uchun bu futbol teoriyasini, F teoriyasini hayotda ushlab turishadi, katta pul o'ynaydi va futbol fanatizmi orqali juda ko'p ko'chalardagi ommaviy tartibsizliklarni amalga oshirish uchun yaxshi xaridorlar, ya'ni ular. Ularga pul tashaladi. Ko'chaga chiqib, magazin bormi, uy bormi, birovning mulki bormi, hamma narsani barbod qilib tashlashlikka tayyor odamlar. Ya'ni ijtimoiy ongni o'sha joyda shakllantirib, butun boshli mamlakatlarni ag'darib olishlik uchun o'shalardan ish boshlashi mumkin. Lekin bu degani futbol o'ynab bo'lmaydi degani emas-da. O'ynayverasiz futbolni. Shu narsalarga ehtiyot bo'lish kerak. Shunaqangi ommaviy tartibsizliklarga qo'shilib qolishlikdan qo'rqib ehtiyot bo'lish kerak. O'sha xavfli. O'shanda bu 3ta F teoriyasining xavfli tomonlariga xizmat qilib qolmaslik aniq ishonchingiz bo'lsa, uni demak bo'lsa bo'laveradi. Fanatlik masalasini ham mana ko'ryapmiz. O'zimiz o'zbek musulmonlar, ya'ni peshqadamman degan odamlar orasida fanatizm shakllanib, bir-birini haqorat qilgan, unisi Realga, bunisi Barsaga fanatlik qilgan. O'sha 3ta F'dagi salbiy ko'rinishdan bittasi shu. Futbol mavzusi ochiladi. Real bilan Barsa o'ynaydigan bo'ladi. Unisi o'zini akasidek, Ronaldoni xuddi o'zi tug'ib katta qilgandek himoya qiladi. Bunisi Messi desa jonini berib yuboradi. Bu yerda turganlar o'lganing tuzuk deydi, boshqa gap yo'q. O'lganing tuzuk shu Messiga balet qilib, bir musulmon birodaringni yomon ko'rayotganing. Ronaldoga balet qilib, Ronaldoga havas qilib, musulmon bir o'zingni xalqingni yomon ko'rayotganing o'lganing tuzuk.
O üçte feyden bittesi ki düşer şular yani. Müslüman adam, Müslüman adam gayri dillerge balet kılıp birbirinden uğruşu yatıptı. Gayri dinge balet kılıp olmayıydı mı diye soval. Tarıkta var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk İslam davetini tarıkıp giden payetlerde Mekke müşrikleri bilen muhalif bu geller. Mekke müşrikleri butparastlar yani. Butke, taşke, suyekke, layge, sığıngan adamlar. Uşalarga karşı ahli kitaplarını tamamında turuşlukunu makul görürdüler. Sahabeler kan hatta ki. Sahabeler ahli kitaplarga muvaffak kilişlikini hareket kılışardı. Kupal kılıp etken de balet kılışardı. Fanat. Ahli kitaplar tamam turuşardı. Değil mi ki? Çünkü ahli kitaplar İslam'a yakın rak butparaslardan göre. Fors bilen Rum imperiyasını birbiri bilen uruşu paydı da Fors imperiyası Rimliklerini mağlup kıladı. İki katta imperiye Forslar, butparaslar, mecusiler, ateşparaslar. Rim Hristiyan dinine ait Hristiyanlikni özlerine şiar kıyan imperiye. Mağlup oladı. Şimdi sahabeler biraz çüşkülükü çüşedi. Ahli kitaplar mağlup oldu, mecusiler yüttü. Mekke'de kanakan içtimai 10 şekillendi. Yani ahli kitap digerlerin, Osman'dan kitap düştü digerlerin, İsa'nın huda diyetkerler mağlup oldu. Bana ateş parastlar, butke sığıngeller galip oldu. O zora ortada şuna kanki fanatizm başlangı. Ana şu peyde Allah subhanahu wa ta'ala ayet nazıl kıyken. Gulibetur Rum fi adnal ard. Yerinin en çekke, en paske kısmı da Rimlikler mağlup oldu. Degen ayet nazıl oldu. Ve tez günde ular galip oldular degen. Ayet nazıl bugende Peygamberim aleyhi salatu vesselam bu ayetini yapırgarları da müşrikler kellesi işleydi mi deyişken siyasetini düşünemem degenler. Siyasi meslekke göre Rim qaytadan belini ko'tarib olishlik imkoniyatiga ega emas edi. O'sha oyat nozil bo'lganda. Fi bid'asinin deydi Alloh taolo. Bid'a degani 3dan 9 gacha bo'lgan sonlarni bid'a deydi. Shu son atrofida, shu 3 yoki 10 yil atrofida yana qaytadan Rum qaytadan g'olib bo'ladi degan oyat nozil bo'lganda mushriklar Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu oldiga kelib aytishgan. Birodaring shunaqa deyapti deyishgan. Garov o'ynaysanmi deyishgan. O'ynayman deganlar. Nechtadan tuyani tikishib garov o'ynashgan. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu aytganlarki, 7 yil ichida Rim g'olib bo'ladi deganlar. Ular g'olib bo'la olmaydi deyishgan. Garov bog'lashgandan keyin payg'ambar alayhissalom oldilariga kelib Abu Bakr aytganlarki, Rim g'olib bo'ladi deb garov o'ynadim, 7 yilga bahslashdim deganda yana sonni ko'paytir deganlar. 10 yilgacha sonni ko'paytir. Tuyaning sonini qo'sh deganlar. Tuyaning sonini qo'shib ko'paytirganlar. Ozgina muddat o'tib, 10 yilga borib bormasdan Rim qaytadan kuchga ega bo'lib, Fors imperatorining abjig'ini chiqarib qo'ygan. Mana shunda Rimga balet qilgan musulmonlar. Nima uchun? Ahli kitob bo'lganligi uchun, musulmonlarga yaqin tarafi bo'lganligi uchun. Bu boshqa gap bu. Ronaldo'ga tarafkashlik qilayotgan, "Oy musulmonman" deyotgan odam uyal, qizar, yuzing qizarsin. Nimasiga valet qilasan? Kim u? Nima seni musulmonchiligingga foydasi bor seni? Diningga, shariatingga nima foydasi bor? Messiga valet qilayotgan, "Oy musulmon birodarim, uyaling ozgina." Uyaling. O'sha 3ta fe'ning salbiy ko'rinishlaridan biri shu. Fahsh endi juda ham Alloh subhanahu va taolo asrasin. Haddan oshayapti, borgan sari oshayapti. Fahshga imkoniyat ham ko'payib boryapti. Mana shu kunlarda ajram shunga shu darajada baland. Alloh taolo ajrlarimizni ko'paytirib, fahshdan bizlarni uzoq qilsin. Laziz Ro'zmatov
birodarimiz, kagorni qaynatib dori uchun ichsa bo'ladimi deyaptilar. Kagor bu vino, to'g'rimi? Vino mast qiluvchi ichimlik. Agar qaynatsa, uning o'sha vinoligi sirkaga aylanib, ma'lum bir muddatdan keyin sirkaga o'tib ketsa, unda sirka halol bo'ladi. Lekin u qaynatgan bilan uni mast qiluvchi xususiyati qolaversa, u haromligicha qolaveradi. Abu Bakr degan profil yana savol beryaptilar. Domla, savolimga javob. Abdul Mahmud, Domla haqida nima deysiz? Savolimga javob bering, bering iltimos. Yergashaymi yo'mi debdilar. Abdul Mahmud degan Domlani tanimayman. Agar Abdul Mahmud deb nom qo'yib olgan bo'lsa, u Domla emas u. Abdul Mahmud degan ism bo'lmaydi. Mahmud payg'ambar alayhissalomning ismlari. Mahmudning bandasi bo'lib qoladi. Domla bo'lsa oldin ismini to'g'rilasin. İkincidən bunaqa domdan tanımayman ben. Üçüncüdən siz kimgə ergəş gərəkliyini canlı ifırda emas. Yüzmə-yüz barıb soraşıyız gərək. Nasrullah Nığmatullayev deyən buradarımız. Safarda roza tutsa bol adamı. Yok ki tutuş gərək emas mı ayətkə əsasən dedilər. Safarda roza tutuşluk ixtiyari. Safarda roza tutuşluk ixtiyari. Xohlasa tutadı. Xohlamasa tutmaydı. Bir günge bir gün tutub yerədik in qazasını. Lekin Qur'an-ı Kerim safarda roza tutma demegen. Üzürlilər safıda musafirlərini zikir qilgan və davamıda və ən təsumu xayrul ləkum degen. Musafirlikdə həm roza tutsa bərbir yaxşı, özü üçün yaxşı boladı. Roza küllərdəgi acir, cüda katta balant acir. İmkaniyyət dərəcəsində qiynəlməsə, şəraiti yaxşı bəsə, tuta vursun. Yaxşı, bir gün bir gün ota vuradı. İmkaniyyəti, şəraiti bu məsə, tutməy. Səfər imkaniyyətdən faydalanışı, səfərdəgi unga berilgən yengilliklərdən faydalanışı mümkün. Və keyin bir gün tutub verədi. Temur Malik Egamberdiyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Duo qiling farzandlarimiz Muhammad Yusuf va Muhammad Sodiqlar ahli ilm muqorlardan bo'lsin debdilar. Alloh taolo siz o'ylagandan ko'ra afzal fazilatli manfaatlarni farzandlaringizga ham bersin. Sardorbek Rahmonov degan birodarimiz. Domla, ikkita savolim bor edi. Birinchisi, Ramazonda ro'zaning taqvimida Qo'qonda 7 minut oldin deyilgan, ammo masjidlarda Toshkent vaqti bilan ochilyapti. Biz nima qilamiz debdilar. Xo'p, jamoatga ergashavering. Jamoatga ergashganingiz yaxshi bo'ladi. Ikkinchi savolim, soqolni soch oladigan mashinkada eng kaltasiga olib, shuni soqol desa bo'ladimi yoki bo'lmaydimi? Soqolni eng kaltasi qancha debdilar? Turli xil gaplar bor bunda. Ko'ringanda soqoli bor ekan degan bo'lsa, soqolga o'taveradi deganlar bor, yoki bir qabzi bo'lsin deganlar bor, shunchagacha qo'yib olsin, shun boricha qo'ysin deganlar bor. Holatingizga qarab soqol qo'yishlikka harakat qilavering. Duo so'raganlar, oxirda duo qilamiz. Bizning sheriklarimiz ketib qolmadimi ish qilib? O'zimaki qolib ketmaydi-da. Hop. Ummatu Muhammadiy, Muhammadiy ummati. Adashmasam savolni ko'rib o'qib javob bermay ketdingiz. Nega debdilar? Adashdingiz. Savolingizni ko'rmadim. Qarang, siz ham adashar ekansiz. Ozotaga salomatmisiz? Ko'rishmaymiz anchidan birin. Bir iki telefon kusuz alalım ben. Canlı efirdeyken kılarım inşallah yaklaşamız.
Abu Bakr yana savol berdilar. Abdulmahmud. Abdulmahmud degan domla bo'lishi mumkin emas. Bo'lsa domla emas u. Abdulmahmud degan ism bo'lmaydi. Otabek Muhanov, Ramazon boshlanganda bir oyga niyat qilib qo'ysa, uxlab qolgan niyat qilmaydimi debdilar. Ramazonning 2 xil niyati bor. Har kuni yangitdan niyat qilish, kechqurun o'sha saharlik qilganda niyat qilinadi. Yoki bir oy Ramazon ro'zasini tutish niyat qildim desa, o'sha ham kifoya qiladi. Uxlab qolsa, o'shunaqa paytlarda ro'zasi ro'za bo'laveradi. Koreyadan birodarlar salom berishyapti. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Sardorbek Rahmonov savol ko'rindimi debdilar. Ko'ringan bo'lsa o'qidim. Ko'rinmagan bo'lsa o'qiy olmayapmiz. Abror G'uziyev degan birodarimiz. Qora aka, savol bor edi sizga. Zakot berishda 1 yilda, zakot berishda 1 yilda Alloh bergan barcha puldan 40dan birini berish joizmi rahmat sizga debdilar. Berishda o'sha qo'lingizdagi bor mablag'dan 40dan birini berishingiz farz bo'ladi. Boy bo'lsangiz. 40dan birini berish farz bo'ladi. Yil ichidagi pasayib ko'payishligini hisobga olinmaydi. Masalan deylik, mana bugun qo'lingizda 100 ming dollar pul bor, 2,5 ming dollar zakotga qodir bo'ldingiz. Qodir, lekin 1 yil aylanish kerak edi pulingiz, misol uchun. Shu bilan yil o'tdi, yana yilga kelganda, ya'ni yana yil shu kunga kelganda qo'lingizda 10 ming dollar pul bo'lib qoldi. Nima qilasiz endi desa, endi o'sha 10 mingdan berasiz. O'tgan yil 100 ming edi-ku, demaysiz. Qo'lingizda zakot berishingiz lozim bo'lgan fursatdagi puldan berasiz. Ketyapmizmi? Ketdikmi? Birodarlar, yana inshaalloh mana shunaqa asrlardan keyin Alloh nasib qilsa har kuni qisqa-qisqa suhbat qilib turamiz. Bizda shom bo'lib qoldi. Jamoamiz bilan sanatoriyda yotibmiz. Hilolmi, Nihol degan sanatoriyda ekan. Shu qarab ketyapmiz. U yoqda internet pastroq, bo'lmasa u joyda ham joylar chiroyli joylar ko'p ekan. Suhbatlashmoqchi edik. Endi Alloh nasib qilsa, qolganini ertaga gaplashamiz. Duo so'raganlar barchalariga Alloh subhanahu va taolo duolaridan afzalini o'zi ato qilsin. Bizlarni ham haqqimizga nima duo qilayotganlar bo'lsa, ularning o'zlariga bizga so'raganlardan afzalini ato qilsin. Ota-onalarimizni o'tib ketganlarni Alloh taolo rahmat qilsin. Farzandlari haqqiga duo qilganlar, duo so'raganlar Haq taolo farzandlarini solih farzandlar bo'lishini, dunyoda musulmonlarga xizmat qiladigan, islomning xodimi bo'ladigan, Allohning kalimasini oliy qiladigan farzandlar bo'lishini Alloh taolo nasib qilsin. Ahli ayollarimizning tavfiqini ziyoda qilsin. Ortlarimizdan haqqimizga duo qiladigan, yaxshiliklar yetkazadigan farzandlarni Alloh taolo o'zi o'rinbosar qilsin. Juftlarga erisholmay turgan bo'ydoq aka-ukalarimizga Alloh taolo yaxshi soliha juftlar ato qilsin. Turmushga chiqolmay turgan qizlarimiz, singillarimizga Alloh taolo yaxshi solih juftlar, yaxshi turmush yo'ldoshlar ato qilsin. Ota-onalarimizning tiriklarini Alloh taolo umrlarini uzoq qilsin. Ibodatlarini qabul qilsin. Xalqimizni, millatimizni kalimasini bir qilsin. Dinimizga xizmat qilib, o'rganib, to'g'ri ma'noda shariatimizga amal qilib borishimizga o'zi tavfiq bersin. Barchalarimizni o'zining kalimasida, o'zining tavhidida birlashtirsin. Fitna fasoddan o'zi bizlarni yiroq qilsin. Ahli sunna val jamoaga xizmat qiladigan, ahli sunna val jamoaning doirasida bardavom bo'lib yashaydigan musulmonlardan bo'lishimizni Haq subhanahu va taolo o'zi
nasib qilsin. Subhanak Allahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruk wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.